Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning o'zlariga xos bo'lgan xususiyatlar va uzot sallallohu alayhi va sallamning sifatlari haqida so'zlab berishlik uchun so'z navbatini Muhammadjon akaga beramiz. Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh taologa hamd va sanolar, uzotning oxirgi payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi va sallamga, sahoba va ahli baytlariga va ularning ortidan qiyomat kunigacha yaxshilik ila ergashganlarga salot va salomlar bo'lsin. Ammo ba'd. Alloh taolo o'zining eng suyukli va oxirgi payg'ambari bo'lmoq Muhammad sallallohu alayhi va sallamga cheksiz in'omlar bergan bo'lib, u zotga berilgan xususiyatlar biror bir muqarrab farishta va yoki sharafli nabiyga ham berilmagandir. Alloh taolo u zotni bu dunyoga kelishlaridan ilgari va bu dunyoga kelib hali payg'ambar etib yuborilmaslaridan avval ham bir qancha xususiyatlar bilan ajratgandir. Va hech bir shubhasizki, u zot qiyomat kunida hamd bayrog'ining sohibi, buyuk shafoat egasi, barcha ummatlar ustidan guvohlik beradigan, biz islom ummati ustidan ham guvohlik beruvchi zotdirlar. Insonlardagi yaxshi xislatlar ikkiga bo'linadi. Birinchisi dunyoviy xislatlar bo'lib, ular insonning xilqati va fitratidan kelib chiqadi. Ikkinchisi diniy xislatlar bo'lib, ular esa kasb qilib olinadi. Mana shunisini qilgan inson maqtovga sazovor bo'lib, bu bilan Allohga qurbat hosil qiladi. Birinchisi faqat xilqatdagina bo'ladiganlari, bularga kishi o'z xohishi yoki harakati ila erisha olmaydi. Misol uchun o'z xilqatidagi mukammallik, suratni chiroyliligi, zehnni o'tkirligi, tilning fasohati, sezgi va a'zolarning kuchliligi, harakatlarning mo'tadilligi, nasabning sharafi, qavmning azizligi va inson o'zi tug'ilgan yerning afzaliyati shular jumlasidandir. Yana insonni hayot zarurati majbur etadigan ovqat, uyqu, kiyim, maskan, uylanish, mol va obro' ham shu yuqoridagi bo'limga taalluqlidir. Lekin mana shu xislatlar bilan taqvoni niyat qilib, badanni bu yo'lda yurishiga mana shu ishlar bilan yordamlashilsa va bu ishlar me'yorida shariat qoidalari asosida bo'lsa, bular ham uxroviy savob olinadigan xislatlarga kiradi. Ikkinchisi endi uxroviy kasb qilib olinadigan yaxshi xislatlarga kelsak, bular oliy xulqlar va shar'iy odoblardan iboratdir. Diyonat, ilm, halimlik, sabr, shukr, muruvvat, zuhd, tavozu, kechirimlilik, iffat, saxovat, shijoat, hayo, viqor, rahmdillik, chiroyli odob va muomala va shu kabi xulqlar bo'lib, bularning barchasi husni xulq deb ataladi. Shuning uchun ham u zot sallallohu alayhi va sallam men xulqlarni kamoliga yetkazish uchun yuborildim deb aytganlar. Gohida biz aytgan xulqlar ba'zi odamlarning asli tabiati va xilqatida bo'ladi. Ba'zilarida esa bunday bo'lmaydi va uning keyin o'zi kasb qilib oladi. Lekin ularning bir bo'lagi bo'lsa ham uning asli xilqatida bo'lishi shartdir. Mana shu biz aytgan xulqlar bilan Allohning roziligi va oxirat qasd qilinmas ekan, bu xulqlar dunyoviy xulqlar bo'lib qolaveradi. Aqlli kishilarning barchasi mana bu xulqlar go'zallik va fazilatlar ekaniga ittifoq qilishgan. Garchi ular go'zallik va afzalliklarni keltirib chiqargan omillar haqida ixtilof qilishgan bo'lsa ham. Biz aytib o'tganlarimiz kamol va jamol xislatlari bo'lib, agar ulardan biri yoki ikkitaginasi qaysi zamonda bo'lishimizdan qat'iy nazar bizlarni birimizda bo'lib qolsa, masalan, nasl nasab, chiroyli, quvvat, ilm, halimlik, shijoat yoki kechirimli bo'lish kabilar u kishiga bu katta sharaf bo'lib, uning qadri oshib ismi zarbi masal bo'ladi. Va garchi bu xulqlarning egasi uzoq tarixda vafot etib ketgan bo'lsa ham, qalblarda unga nisbatan ulug'vorlik va buyuklik sifatlari o'rnashib qoladi. Mana shu xislatlarning barchasi jamlangan zot Muhammad sallallohu alayhi va sallamning qanchalar ulug' ekanlarini bilib olavering. Bu xislatlarni sanab adog'iga yetib bo'lmaydi. Ularni so'zlar bilan ifodalash ham qiyin. Bu xislatlarga kasb bilan ham, urinishlar bilan ham yetish mumkin emas. Bularning barchasi faqatgina oliy ulug'vor zot Allohning maxsus inoyati ila bo'lgandir.
Bular nubuvat va risolat fazilati, Allohga chin do'stlik va muhabbat, Isro, hech kim ko'rmagan narsalarni ko'rsatilishi, vahiy, shafoat va vasila, fazilat va ulug' daraja, maqtalgan maqom, Buroq va Me'roj. Qizil va qoraga payg'ambar etib yuborilishlari, anbiyolarga namoz o'qib berishlari, payg'ambarlar bilan ularning ummatlari orasida guvohlikka o'tishlari, odam bolasi sayyidi ekanliklari, hamd bayrog'ini sohibi ekanlari, xushxabar va ogohlantirishlari, arsh egasi huzuridagi maqomlari, omonatdorliklari, hidoyatga boshlashlari va olamlarga rahmat etib yuborilganliklari. Alloh tomonidan u zotga rozilik berilgani, Kavsar berilgani va so'zlarini inobatga olinishi. Ne'matlarni u zotga to'liq qilib berilgani, o'tgan va kelasi kamchiliklari avf qilinishi, ko'ksilarini keng qilinishi, og'irliklarni olib tashlanishi, nomlarini ulug'lanishi, zafar izzati, sakinat nozil qilinishi va farishtalar bilan quvvatlanishlari shular jumlasidandir. Kitobu Hikmat, Fotiha surasi va bu Qur'onni u zotga berilishi ummatni poklaganliklari, Alloh taolo va farishtalar u zotga salovat aytishi, odamlar orasida Alloh bildirgan narsa ila hukm yuritishlari va ulardan og'irliklarni tushirib tashlashlari, duolari qabul ekani, jamoat va tilsiz hayvonlarni u zotga gapirishi, o'liklar u zotni ovozlarini eshitishi, barmoqlari orasidan suv otilib chiqishi, oyni ikkiga bo'lishlari, dushmanlari qalbiga qo'rqinch solinishi ila u zotga zafar berilgani, g'ayb narsalarni bilishlari, bulutning soya qilishi, toshning tasbih aytishi, kasal bemorlarni tuzatishlari va insonlardan himoya qilinganlari. Bularning barchasini hisoblab tugatib bo'lmaydi va uni ilmini faqatgina u zotga bularni inom etgan Allohgina ihota qila oladi. Bundan tashqari u zotga oxiratda hurmat manzillari, buyuk darajalar, saodat martabalari, go'zallik va undan-da ziyoda narsalarni hozirlab qo'yilgandir. Bularning barchasi aqlga sig'maydi va uni xayollar tasavvur qila olmaydi. Demak, Alloh taolo tarafidan Rasululloh sollallohu alayhi va sallamga berilgan xususiyatlarni uch qismga bo'lishimiz mumkin. Birinchisi, u zot sollallohu alayhi va sallam dunyoga kelishlaridan avval ularga berilgan xususiyatlar. Ikkinchisi, bu dunyoga kelganlaridan keyin payg'ambar etib yuborilishlaridan avvalgi xususiyatlar. Buni ulamolar irhosot deb atashadi. Va payg'ambar qilib yuborilganlaridan keyin u zotni payg'ambarliklarini tasdiqlovchi g'ayri oddiy xususiyatlar, buni ulamolar mo'jiza deb atashadi. Uchinchisi, oxirgisi, qiyomat kuni Rasululloh sollallohu alayhi va sallamga maxsus berilajak ne'mat va in'omlardir. Quyida bu xususiyatlarga bir qancha misollar keltirib o'tamiz. Buxoriy Abu Hurayra roziyallohu anhu dan rivoyat qilgan hadisda Rasululloh sollallohu alayhi va sallam Bani Odamning bu odamning asrlar osha eng yaxshi zamonida payg'ambar qilib yuborildim. Hozir men turgan zamonda payg'ambar bo'ldim dedilar. Imom Muslim va Termiziylar Vosila ibn Asqu'dan rivoyat qilib keltirishgan hadisda Rasululloh sollallohu alayhi va sallam Alloh Ibrohimning farzandlaridan Ismoilni tanlab oldi. Ismoil farzandlaridan Bani Kinonani tanlab oldi. Bani Kinonadan esa Qurayshni tanlab oldi. Qurayshdan Bani Hoshimni tanlab olib, Bani Hoshimdan esa meni tanlab oldi dedilar. Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi, Nabiy sallallohu alayhi va sallam men nikohdan chiqarilganman. Odam atodan to ota-onam meni dunyoga keltirgunlaricha zinodan chiqarilmaganman va johiliyat zinosidan menga biror narsa tegmagan dedilar. Anas ibn Malik roziyallohu anhu dan rivoyat qilinadi, Rasululloh sollallohu alayhi va sallam yoshliklarida bolalar bilan o'ynab yurganlarida u zotning oldilariga Jabroil keldi. U zotni ushlab yotqizdi va qalblarini, ko'kslarini yorib, qalblarini chiqardi-da, undan bir qotgan qonni chiqarib oldi va bu sendagi shaytonning nasibasi dedi. So'ngra Zamzam suvi bilan bir tillo idish keltirib uni yuvdi, keyin uni to'g'irlab joyiga qaytarib qo'ydi. Anas roziyallohu anhu, men u zotning ko'kriklarida o'sha tikilgan izni ko'rganman, dedilar. Abu Hurayra roziyallohu anhu dan rivoyat qilgan hadisda u zot sallallohu alayhi va sallam
menga dushmanlarga qo'rqinch solinishi ila nusrat berildi. Menga purma'no so'zlar berildi. Uxlab yotgan edim, menga yer xaziralarining kaliti keltirib oldimga qo'yildi, dedilar. Ali roziyallohu anhu dedilar, Nabiy sallallohu alayhi va sallamni yuvganimda mayitni bo'ladigan narsa bormikin deb qaradim va hech narsa topmadim. Shunda tirik va mayit holingizda ham xushbo'ysiz dedim. Abu Bakr vafotlaridan keyin u zotni o'pganlarida ham shunday deganlar. Oyisha roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda u zot sallallohu alayhi va sallam meni ikki ko'zim uxlaydi, qalbim uxlamaydi dedilar. Dorimiy, Nasoiy, Ibn Moja rivoyat qilgan hadisda, Termiziy sahih deb aytgan hadisda, Ibn Hibbon va hokimlar rivoyat qilgan hadisda Mus'ab ibn Sa'd otalari Sa'd ibn Abi Waqqos roziyallohu anhudan rivoyat qiladi. Ey Allohning rasuli, odamlarning qaysilari eng ko'p sinaladilar dedim. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, anbiyolar, so'ng eng yaxshilari va yaxshiroqlari kishi diniga qarab sinaladi dedilar. Anas roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Abu Zar roziyallohu anhu shunday hadis aytdilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Makkada ekanimda uyimning tomi ochildi-da, Jabroil tushib keldi va ko'ksimni yordi. So'ngra uni Zamzam suvi ila yuvdi. So'ngra iymon va hikmat to'ldirilgan tillo idish keltirdi-da va uni qalbimga quydi. So'ng uni yopib qo'ydi, keyin qo'limdan tutib meni osmonga olib chiqib ketdi, deyilgan. Abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, men qiyomat kunida odam bolasining sayyidiman. Qabr ham birinchi men uchun yoriladi va men eng birinchi shafoat qiluvchiman va shafoati qabul qilingan birinchi kimsa bo'laman, dedilar. Albatta sirat kitoblariga to'qima va o'ta zaif hadislarning kirishi u zoti sharif haqidagi noto'g'ri tasavvur paydo bo'lishiga sabab bo'ladi va Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sifatlari va xulqlari haqidagi haqiqiy suratni to'sishga olib boradi. Chunki siratning mavzusi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning zotlariga bog'liqdir. Haqiqiy suratning yo'qolishidan kelib chiqadigan yomon oqibatlarni esa har bir oqil musulmon yaxshi biladi. Bunga misol keltirishimiz mumkin. Xususiyat haqida yozilgan kitoblarning birida Hind ibn Abu Xolida roziyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni sifatlab shunday deydi. U zot sallallohu alayhi va sallam doim ma'yus edilar. Bu kitobning boshqa bir yerida esa shunday deyilgan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam doim ochiq chehrali edilar. Bu bir-biriga zid ikki holat bo'lib, qanday qilib inson bir vaqtning o'zida ham doim ma'yus va doim xursand bo'lishi mumkin? Doimiy mahzunlik haqidagi bu rivoyat u zotning ochiq chehralikka chaqirganliklari va kishi birodarining yuziga tabassum bilan boqishi haqidagi ko'pgina sahih hadislarga ziddir. Shuning uchun ham bu hadis sahih emas, sanadida tanilmagan kishilar bor. Qanday qilib u zot doim ma'yus bo'ladilar va holanki Alloh u zotni dunyoning mahzunliklari va uning barcha sabablaridan saqlagandir. Sanad bu islom ummatining xususiyatlaridan bo'lib, Abdulloh ibn Muborak albatta sanad dindandir. Agar sanad bo'lmaganida edi, xohlagan kishi xohlaganini aytaverar edi, deganlar. Qozi Iyoz bilginki, eng avvalo hadisning tayanchi sanadidir. U bilan uning sahihligi, muttasilligi bayon bo'ladi. Ibn Asir bilginki, hadisning sanadi asldir va ungagina suyaniladi va u bilan uning sahih yoki noto'g'ri ekanligi bilinadi, deganlar. Mavlud va Xasoyis kitoblarida keltirilgan ba'zi ma'lumotlarni Nabiy sallallohu alayhi va sallamni nurdan yaratilganligi haqidagi hadis to'qima mavzu bo'lib, Muslim rivoyat qilgan hadisda Nabiy sallallohu alayhi va sallam malaikalar nurdan yaratilgandir, iblis o'tdan yaratilgandir, Odam alayhissalom esa sizlarga sifatlangan narsadan yaratilgandir, deganlar. U zot sallallohu alayhi va sallamning soyalari yo'qligi haqidagi ma'lumotlar ham ishonchsiz ma'lumotlardir. Umar roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda u zot sallallohu alayhi va sallam meni nasorolar ibn Maryamni haddan ortiq yolg'onlar bilan maqtagani kabi haddan ortiq maqtamanglar. Albatta men bir bandaman, balki Allohning quli va rasuli deb aytinglar, dedilar. Imom Zahabiy shunday dedilar.
U kishining yozgan kitoblari juda nafisdir. Eng ulug'i va sharaflisi shifo kitobidir. Biroq hadis fanida izlanishlari yo'q. Bu ilmni tushunmaydigan imom kabi bu kitobni to'qima hadislar ila to'ldirmaganlarida edi, juda yaxshi bo'lar edi. Alloh taolo u kishining go'zal niyatlari uchun savob bersin va shifo ila naf keltirsin. Haqiqatda shunday ham bo'ldi. Yana u kitobda haqiqatdan uzoq ta'villar ham anchaginadir. Nabiy sallallohu alayhi va sallamni Qur'ondagi madhlari, maqtovlari oldida hadislarga hech qanday hojat yo'q. Mutawatir hadislar turganida ohad hadislarga hojat yo'q. Sahih sanadli hadislar turganida esa o'ta zaif hadislarga hech qanday hojat yo'qdir. Shuning uchun biz sirat haqidagi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning xususiyatlari haqida ishonchli ulamolar o'z kitoblarida keltirgan muhaqqiq ulamolarning gapiga tayanishligimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Subhanakallohumma hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astag'firuka va atubu ilayka.